Mana xudo xolasa bugun bitta obyektimiz bitdi. Bu Oqdaryo Ovozali qishlog'ida bo'ldi. Bir katta obyektimiz bu tashqari tomoni. Tashqari tomon ko'rinishi. Mana ikki xil cheti malla, o'rtasi oq. Bu ichki tomoni, ichki tomon ko'rinishi hovli. Hovlimiz ancha katta. Darvozaxonasi ko'rishlaring mumkin. Ikki xil bo'lgan tomirlar fasonda bo'lgan. Uyning tomoni qo'shimcha uy bu. Bu ham ko'rishlaring mumkin. Xudo xolasa bitta. Endi narigi obyektga borib, narigi ishimizni ham ko'rsatamiz.